Bu shartnoma juda muhim qadam. Oxirgi 40 yil mobaynida birinchi marta mana shu tinchlik jarayoniga yo'l ochilyapti. Ammo toliblarga qancha ishonch? Toliblarga o'ylaymanki, bu yerda ham kundan-kunga ishonch paydo bo'lyapti. Biz kecha bu yerda uchrashdik toliblarni shu ofisini boshliqlari bilan. Bundan oldin Toshkentda bir necha marta qabul qildik. Doha'ga kelib bundan oldin uchrashib ketganmiz. Bular kecha bizga shu va'da berishdiki, hozir oldilarida turgan asosiy maqsad bu mana shu shartnomani amalga oshirish. Agar mana shu shartnoma haqiqatan ham amalga oshirilsa, bu juda katta qadam bo'ladi. Toliblarga nisbatan albatta qandaydir ishonch paydo bo'ladi. Bundan tashqari toliblar bizga va'da berishdiki, masalan, O'zbekiston yoki boshqa markaziy Osiyo davlatlariga nisbatan hech qachon bular qandaydir xavf tug'ilishiga yo'l qo'ymaymiz deb. Nega deganda bular kelajakda hukmga keladimi yoki bu hukmni bo'lib olishadimi? Bu Afg'onistonda ichki ishi, biz bu ishlarga hech qachon aralashmaymiz. Lekin baribir bular markaziy Osiyoning potensialini inobatga olib, shu davlatlar bilan qandaydir hamkorlikni tashkil qilishlari kerak. Nima deganda hamma yo'llar Markaziy Osiyo orqali o'tadi Yevropa tomonga.